Ha, drabilkalar ham bor ekan. Drabilkalarimiz bor. Endi bular mini traktor da, mini. Ha, mini traktorlar, mototraktor. Hozir endi sezon boshlandi. Mana dizel deysizmi, benzin deysizmi, 7 otkichimi, 9 otkichimi, 15 mi, 13 mi, har xillaridan bor. Xohlasa ha, kelib agar kelishsangiz. Aka, buni endi hozir bitta-bitta narxini aytsangiz, videomiz cho'zilib ketadi. Eng arzonidan 4,5 milliondan boshlanadi. 4,5 million qaysisi aka? Mana shu 4,5 million mana. Mana 4,5 million. Endi men sizga ko'rsatib o'taman, eng qimmati 9 million. 9 million mana shu. Yana kelishtirib arzon qilib beramiz. Ha, tushunarli. Endi qay 26 millionlik mamlakatlar bor, zubrlar bor 18 millionlik bular. 18 million ekan, ha? Ha, mana 26 millionliklar. Xudo xolasa, real olaman deganlarga yana kelishtirib beramiz. Kelishtirib, ha, hozir siz bu yerda ko'rayotganingiz hammasi narsamiz vitrina, aka. Vitrina. Ba'zilar aytishadi, bizga pachka bering, biz sizni skladdan, ba'zidan sizlar bilan ishlab boramiz. Ba'zi. Korobkada, korobka, pachkada olasiz. Keyin bitta narsasi bor, yaxshigina agar eshitsalar agar, sizni ko'rayotgan, bizni kuzatayotganlar, qaysi narsamizdan olmasangiz, garantiyaga javob beriladi. Qanday? De ba'zilarga o'xshab, u yoq bu yoq qilmasdan birdan garantiya 1 yil bosib beraman xohlaganingiz. Xohlagan narsani olsa 1 yil garantiya mana do'stlar. Yana shunaqa shartnoma asosida qilib beramiz. Hozir bo'layotgan narsa almashtirib beradigan, agar defekt bo'lsa, tuzatish emas, almashtirib beradigan qilib beramiz. Almashtirib beradigan mana do'stlar. Tuzatish servis xizmati emas, almashtirish. Shunday almashtiradilar bo'ldi, tamam. Yangi boshqa olib ketasiz. Yangi olib ketadilar. Aka, drobilkamiz qanday narx bo'ladi? Drobilkalarimiz 3,5 million. Bular Qo'qonniki marka yo'q, Toshkent modellarimiz emas. To'g'risini aytsam, o'zimiz qo'llantirib beramiz. 4lik Max bilan beraman. 4lik motor qo'yib beraman. Ko'p kishi motorga qiziqadi. 4 kilovatligidan. A, keyin mana u narsasi pichog'i 4 talik, keyin diametri ham normal holatda. Quruq izni ham, xul izni ham o'tkazadigan, keyin svarkalanmagan drabilkalardan qilib beramiz. Aka, bunimizni qanday narxi? Narxi qanday bo'lyapti aka? Ular narxlari 3,5 million, yana kelishtirib. 3,5 million shu turi shu mana, do'stlar. Fonli kabli yana 4lik motor bilan o'z razmiga 3 keladi. Biz 4 olib kelib beryapmiz. Nima uchun? Mana uni obroti bunga qarab kuchli bo'ladi. Ha, shunaqa. Bu hozir ochilgan holatda ko'ryapsiz, mana bunisi yopilgan holatda ishga tayyor. Bu ishga tayyor, do'stlar, ko'rsatma. Bu shuni ochib qo'yib, pichoqlarni ko'rsatish uchun. Bulardan ham aka, xudo xolasa agar telefon qilib aloqaga chiqsalar aka, biz bulardan ham upakovka beriladi. Upakovka pachka, do'stlar. Ha, pachka beramiz.